Allohning zikri har bir banda uchun buyuk baxtu saodatdir. Chunki inson o'zi yaxshi ko'rgan narsani zikr qiladi, ya'ni eslaydi. Oddiy hayotimizda biz nimani yaxshi ko'rsak, shuni ko'p gapiramiz. Qaysi bir shaxsni, insonni yaxshi ko'rsak, uni ham har gapimizda eslayveramiz. Endi banda, mo'min banda hammadan ko'ra Allohni ko'p yaxshi ko'rish kerak. Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga qalbida joy qolmasligi kerak. Shuning uchun siz bilan biz ojiz bandalar Alloh subhanahu va taoloni doimiy ravishda zikr qilib turish majburiyatidamiz. Mana bu holatni unutmasligimiz kerak. Bu zikr qilish nima uchun? Allohning hojati bormi? Yo'q. Bizning hojatimiz bor. Allohni zikr qilsak, bizning qalbimiz pok bo'ladi. Ruhimiz tetik bo'ladi. Axloqimiz go'zallashadi, ibodatlarimiz qabul bo'ladi, savobi ko'payadi va hokazo, va hokazo. Faqat siz bilan bizni o'zimizga foyda bo'ladi. Allohni zikr qilishdagi buyuk baxt saodat yo'q. Allohni zikri butun xayr barakani sababchisi omili hisoblanadi. Allohni zikridan mahrum bo'lishdan ko'ra katta badbaxtlik yo'q. Alloh taolo marhamat qilib aytadi Qur'oni Karimning o'zida: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Parvardigor aytadiki, kim meni zikrimdan bosh tortsa, yuz o'girsa, meni zikrimni qilmasa, albatta va albatta unga tang tor ma'ishat bo'ladi. Bu dunyodagi hayoti faqat torlikdan, badbaxtlikdan, shaqovatdan iborat bo'ladi. Allohning zikridan uzoqda bo'lganligi uchun. Bu dunyodagisi yetmaydi. Balki oxiratda, deydi Alloh taolo, biz uni ko'r holida tiriltiramiz. Ko'r har yoqqa o'zini uradi. Ko'rmaydi, chuqurlarga tushadi, chiqadi, jahannamning qariga yo'l oladi. Allohning zikri buyuk baxt dedik. Iymonning haqiqiy o'lchovi ham shu. Parvardigor olam marhamat qilib aytadi: Innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum va idza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan va ala rabbihim yatawakkalun. Shudur, shundan o'zga emas. Ta'kid aytaman, boshqa gap yo'q. Haqiqiy mu'minlar shunday kishilarki, agar Alloh zikr qilinsa, qalblari larzaga tushadi. Agar Allohning oyatlari ularga tilovat qilinsa, iymonlari ziyoda bo'ladi. Va robbulariga tavakkul qiladilar. Haqiqiy mu'min bo'lish uchun, Qur'onda ta'rif kelgan iymonli shaxs bo'lishi uchun ushbu oyatda 3 ta buyuk sifat zikr qilinmoqda. Bittasi Alloh zikr qilinganda qalbi titroq bosadigan, larzaga tushadigan inson bo'lsa, ana shu haqiqiy mu'min. Allohning nomidan unga bir narsa aytildimi, darrov Allohning buyukligini, Allohning ulug'ligini his etadi butun vujudi bilan va larzaga tushadi va o'sha buyruqni qilishga o'tadi. Alloh mo'min bandalarini namozga buyurgan, namoz farzdir degan zikr kelsa, darhol namozga o'zini uradi. Allohning nomidan qanday buyruq aytilsa, shuni bajarishga qalbi larzaga tushgan holda shoshiladi va mana shu qilgan ishi mo'minligini alomatidir. Qachonki Qur'oni Karim Allohning kalomining oyatlari tilovat qilinsa, uni eshitib iymoni ziyoda bo'ladi.
va bu dunyodagi barcha ishlarida yolg'iz Allohning o'ziga suyangan holda ish tutadi. Mana shu uch buyuk sifatni avvalida ro'yxatni boshida Allohni zikri kelyapti. Ana Allohning zikri qanchalik ulug' bir maqom ekanligini mana shundan ham bilib olsak bo'ladi.